Sizler bilan kemine Xamrakulov Murola. Siz Uzbon TV kanalını tomosha qilyapsiz. Deb 4 yildan tugaldi. Salom do'stlar, sizler bilan kemine Tohirov Azizbek. Sizler Azaki Vlogs kanalını tomosha qilmoqdasiz. Juda ham sochni, mochni videoroliklar qilamiz. Yangi sochni, mochni video bo'lib chiqadi. Mana qani bo'lmasa ketdik. Uzbon TV. Xamrakulov Murola. Şu akamızga qiziqib video olishni boshladim 3,5 yildan beri ko'rib bormoqdaman Uzbon TV videolarini prank hammasini xullas bitta gap bilan aytganda shu akaga qiziqib mana blogerlik boshladik Uzbon TV obunachilari qo'llab-quvvatlashiga maladets qoyil qolaman meni ham qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman xudo xolasa Uzbon TV'ga o'xshatib videolar chiqarishni boshlaymiz ketdik. Ya o'xshamayapti.